davriy sistema va davriy qonun 10 test qaysi javobdagi elementlar atom radiuslari ortib borish tartibida joylashtirilgan atom radiusi davr bo'yicha kamayadi guruh bo'yicha esa atom radiusi ortadi demak davriy sistemaga e'tiborimizni qaratamiz a javobda bizga azot oltin gugurt -gü va vodorod ketma ketligi berilgan demak azotdan oltin gugurtga -gü o'tgan paytda atom radiusi ortadi hop azotdan -gü oltin gugurtga o'tgan paytda atom radiusi ortadi oltin gugurtdan vodorodga o'tgan paytda esa atom radiusi kichkinalashadi mana bu yerga qaytib borishimiz kerak bu yerda demak ko'rib turibmiz oltin gugurt uchinchi davrdagi element demak birinchi ikkinchi uchinchi davrdagi element azot ikkinchi davrdagi element vodorod esa demak birinchi davrdagi element demak davrlar soni qanchalik kichkina bo'lsa elementni atom radiusi shunchalik kichkina bo'ladi bitta davrda joylashgan bo'lsa agar element demak qaysi guruhdaligiga ahamiyat beramiz guruh soni oshishi bilan mana bitta davrda joylashgan elementlar uchun radiusi kichkinalashib borat. masalan yettinchi davrda turgan ftorni radiusi uchinchi davrda turgan bordan ko'ra kichkina demak shuig uchun biza aytamizki davr bo'yicha davr bo'yicha demak kamayadi atom radiusi de va guruh bo'yicha ortadi deb aytamiz bu javobda bizaga demak to'g'ri kelmaydi chunki aytyaptiki ortib borish tartibida joylashtiring deyapti lekin vodorodga o'tgan paytda kamaydi o'sha uchun xato bo'ldi boshqa rangni tanlab olaylik hop b javobga qaraydigan bo'lsak magniydan vodorodga o'tganda ham xuddi shu holat bo'ladi ya'ni kamayadi chunki eng kichkina radius bu vodorodda Xo'p. C ga qaraymiz ftor xlor va fosfor berilgan Xo'p, ftordan xlorga o'tgan paytda radius ortadi lekin fosforga o'tgan paytda ko'ramiz qanday o'zgarishini qarashimiz kerak Xo'p. ushbu joyni tozalaymiz ho'p mana bu yerda ftordan xlorga o'tgan paytda atom radiusi ortdi chunki ftor ikkinchi davr elementi xlor uchinchi davra elementi va xlordan fosforga o'tgan paytda ham atom radiusi ortadi chunki fosfor bitta davrda turibdi xlor bilan lekin guruhi kichkina ya'ni biz aytdikki mana bu davr bo'yicha kamayadi deb demak fosfordan ko'ra oltin gugurtni radiusi kichkinaroq oltin yugurtdan xlorni radiusi kichkinaroq bundan ham argonni kichkinaroq bo'lishi kerak A, bu ketma ketlikda esa orqaga qaytganda esa ftor xlor fosforga o'tganda faqat ortadi ftordan xlorga o'tganda ortadi va xlordan fosforga o'tganda demak radius ortadi va bu javob to'g'ri bo'ladi s javob d javobga qaraymiz kremniy xlor bron berilgan kremniydan xlorga o'tgan paytda mana kremniydan bu yerdagi xlorga o'tgan paytda atom radiusi kamayadi chunki kremniyham uchinchi davra elementi, elementi gruxı, gruxda, xlor ham uchinchi davra elementi lekin kremniyni guruhi to'rtinchi guruhda xlor esa yettinchi guruhda joylashgan shu sababli demak mana bu ketma ketlikda atom radiusi kamayadi Kremnidan ko'ra xlorning radiusi kichkinaroq d javob xato bo'ladi